Bu o'simlik reyshasi o'tgan kun qirqilgan va hozir esa shira bera boshlagan. Har safar kesilganda hosili ham ko'payadi. Hing hosilini tajribali dehqonlar yig'ib olishi kerak bo'ladi. Bunday buttasi bor edi. Yulib tanasini tuproq ostidan chiqaramiz. Barglarini ustiga yopib tuproq tashlaymiz. 15 kun shunday qoladi. Keyin hosilini yig'ib olamiz. Bu o'simlikdan dori tayyorlanadi. Shu uchun qimmat. Oldinlar esa bu tabiiy shaklda tog'li hududlarda ko'karar edi. Lekin so'nggi yillar Taxorda dehqonlar o'zlari ekishga boshlagan. Olmishning bir seri hingdi narxi. Biz taqriban avval 120 jirib, 30 jirib kish qilgan edik. Hozir fazli soni xudo 300 jirib yerda biz kish qilamiz. Boshqa viloyatlarda ham hing butasini ekish rivojlangan. Chunki dehqonlarga ko'ra xarajati oz, lekin narxi yuqori va ko'knorga qaraganda 2 barobar hosil beradi. Mardum urug'ini Tojikistondan topib keldi. 5-6 yildan beri ekiladi. Mana shu ko'rilib turgan hing o'simlik dehqonlar tomonidan olingan hosildir. Ekilganidan so'ng 4 yilda hosil beradigan bu o'simlik Afg'onistondan havo orqali Hindistonga ham sodir etiladi. Afg'oniston ziroat mas'ullariga ko'ra, o'tgan yil 300 ming kilogram hing yig'ishtirilgan va 30 million dollar daromad keltirgan. Shuning uchun tijorati shaklida boshlandi. Taxor viloyatida bizlar alafchalarda, jangalotda, shu sohatdagi ko'ystonida, sho'llarda bor edi. Vale bu vasatdagi adaqal aytsak bundan tijorati shaklida barabardori bo'ladi, barabardori bo'lmagich edi. Ayni o'simlik bo'yicha tahqiq olib borilgan. Taxor viloyati ziroat idorasiga ko'ra, hing sartser va tog'li hududlarda yaxshiroq hosil beradi.